Men uzumman. Yurak eliksiridiman. Resveratrol sirim bornim, yurakni yosh ushlayman. Qon bosimini tartiblayman, uzoq umr siri mendaman. Men bedana tuxumiman. Kichik gigantman. Oddiy tuxumdan 3-4 baravar ko'p vitamin. Allergiya kam qilaman, bolalar uchun xavfsizroq. Men loviyaman. Qand boshqaruvchisiman. Qon qandini barqaror ushlayman. Diabet do'stiman. Tola va oqsil beraman. Uzoq to'ygan qolasiz. Men qatiqman, yaq ayronman. Ichak muvozanatini ta'minlayman. Probiotiklar, elektrolitlar beraman. Yoz issig'ida eng yaxshi do'stman. Men qoramol go'shtiman. Kuch manbasiman. To'liq oqsil, temir, B12, ruh hammasi mendaman. Sportchilar meni sevadi. Kuch quraman. Men nokman, hazm yordamchisiman. Juda yumshoq hazm bo'laman tg'ir, chaqaloqlar uchun xavfsizman. Tola beraman, allergiya qilmayman. Men shirin miyaman, energiya manbasiman. Sekin energiya beraman, kun bo'yi kuch. Tola, vitamin A bilan to'laman. Qand darajasini barqaror ushlayman. Men karamman. Oshqozon shifokoriman. Glutamin beraman.